Assalomu alaykum. Hududimiz hayotida sodir bo'layotgan muhim yangiliklar tafsiloti bilan efirda Hudud yangiliklari informatsion dasturi studiyada Moxchehra Latipova. Ushbu o'tkazilgan tadbirda Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'shinlar qo'mondonligi, harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari hamda quruvchilar ishtirok etdi. So'zga chiqqanlar, qariyb 40 yoshga to'layotgan bu xizmat uylari ilgari ta'mirdan chiqarilmagani hamda buning evaziga qator muammolar ko'payib, xonadonlar yildan-yilga obgor holatga kelganligini ta'kidlab o'tishdi. Mudofa vazirligi rahbariyati, amaliy ko'magi hamda harbiy okrug qo'mondonligining tashabbusi bilan bugun bu uylarga yangi hayot bag'ishlanib, harbiy xizmatchilarning oila a'zolarini turmush darajasini yaxshilash va ular uchun yanada qulay shart-sharoitlar muhayyo etilganligi e'tirof etildi. Bu xizmat uylari yana ko'p vaqt harbiy xizmatchilarning ehtiyojini qondirib, yurt himoyachilarining oila a'zolari bilan farovon turmushini ta'minlab kelishiga ishonch ham bildirib o'tildi. Ta'kidlash joizki, shu yilning iyul oyida O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirining buyrug'i bilan ko'p yillardan buyon Qoraqalpog'istonlik harbiy pensionerlarni qiynab kelayotgan muammoli masalasi hal bo'ldi. Ya'ni buyruqqa muvofiq harbiy shaharchada joylashgan 17 ta ko'p qavatli xizmat uylaridan har biri 24 xonadondan iborat bo'lgan 8 ta uy harbiy xizmatdan rezervga bo'shatilgan. 10 kalendar yildan ko'p qurolli kuchlar safida xizmat qilgan 142 nafar harbiy pensionerlarga davlat tomonidan xususiylashtirish uchun bepul taqdim etildi. Shuningdek, ajratilgan 8 ta uyning tashqi qismi va 5 gektar yer maydonida joylashgan 275 ta garaj ham harbiy pensionerlarning doimiy foydalanishi uchun beg'araz berildi. Nukus garnizonida xizmat o'tayotgan yurt himoyachilari ehtiyoji uchun yopiq harbiy shaharcha hududida 118 ta xizmat xonadonlaridan tarkib topgan 9 ta ko'p qavatli uylar qoldirilgan. Yillar davomida ta'mir talab holatga kelib qolgan bu xonadonlar Mudofa vazirligi tomonidan ajratilgan mablag'lar hisobidan qayta kapital ta'mirdan chiqarilishi boshlangan. Birinchi bo'lib 32 ta xonadondan iborat bo'lgan 2 ta 4 qavatli binoning tashqi va ichki qismlari ta'mirdan chiqarilib, harbiy xizmatchilarning foydalanishlari uchun topshirildi. Qolgan ko'p qavatli uylarda ham rejali tartibda kapital ta'mirlash ishlari olib borilishi boshlangan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining harbiy xizmatini o'tash tartibi to'g'risidagi nizom talablariga muvofiq haqiqiy harbiy xizmatni o'tayotgan hamda rezervga yoki iste'foga bo'shatilgan kontrakt bo'yicha harbiy xizmatchilar harbiy xizmatining umumiy davomiyligi 10 va undan ortiq kalendar yilga yetganda O'zbekiston Respublikasi uy-joy qonunchiligiga ko'zda tutilgan me'yorlar va tartibga muvofiq o'zlari egallab turgan joylarni bepul xususiylashtirib olish huquqiga ega. Ammo yopiq turdagi harbiy shaharchadagi uylar xizmat xonadonlari sifatida Mudofa vazirligi balansidan chiqarilmaydi va xizmat uylari safida harbiy xizmatchilarga vaqtincha foydalanish uchun taqdim etiladi. Mana bugun kapital ta'mirdan chiqqan xizmat uylarini topshirishdi. Mana shu uyda bir 5 yildan beri yashardik. Shu paytgacha sharoitlari uncha yaxshi emas edi. Hamma narsani obsh remont qilib berishdi. O'zimiz ham kirib ishonmayapmiz. Shunaqangi chiroyli qilib ta'mirlashgan. Prezidentimizga shu sharoitlarda to'g'rilab berganlar uchun Mudofa vaziri rahbariyatiga, harbiy okrug qo'mondonligimizga katta rahmatlarimizni aytib qolamiz. Bizdan oldin yashagan harbiy xizmatchilarda uylari ham ta'mirlanmagan, juda ayanchli holatga kelib qolgan edi. Hozirgi uyimizning sharoiti xuddi yangi namunaviy uy topshirayotgan uylardan hech qanday farqi yo'q. Juda ham yaxshi sharoitlarga issiq suv, sovuq suv chiqib turibdi. Atoplinalarimiz hammasi ishlab turibdi. Buning uchun yuqorida turgan qo'mondonlikka rahmatimizni aytib qolamiz. Bizga ham endi yangi mas'uliyat yuklandi. Biz yashayapmiz. Bizdan keyingi kelayotgan harbiy xizmatchilarga ham uylarimizni mana shunday sharoitda, mana shunday holatda topshiramiz.
Günü keçe Beruniy tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli Barkamol avlod bolalar maktabida yangi o'quv yilini imkonimsan Barkamol avlod shiori ostida ochiq eshiklar kuni tadbiri o'tkazildi. Bugungi kunda ushbu Barkamol avlod bolalar maktabida asosan 7 yo'nalishdagi to'garaklar faoliyat yuritib kelmoqda. Hamda tasvirda ko'rganingizdek, o'quvchilar o'tkazilgan tadbirda hali yangi o'quv yili boshlanganiga ancha bo'lmagan bo'lsa-da, to'garaklarda qanchalik faol ekanligini tadbir orqali ko'rsatishdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu tadbir yangi o'quv yilida yoshlarga yangidan-yangi imkoniyatlar taqdim etdi. Albatta, bu kabi tadbirlar o'tkazilishi o'quvchi yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish hamda ularning hunarga bo'lgan qiziqishlarini yuzaga chiqarishga yordam beradi. Ochiq eshiklar kuni tadbirini o'tkazishdan asosiy maqsad esa to'garaklarga o'quvchilarni jalb qilish, ota-onalarni ushbu to'garaklar faoliyati bilan yaqindan tanishtirish va o'quvchi yoshlarni qiziqishlari hamda iqtidorlariga qarab to'garaklarga a'zo bo'lishlarida ko'maklashish, kasb-hunarga bo'lgan qiziqishni oshirishdan iboratdir. Ushbu o'tkazilgan tadbir doirasida o'quvchilarning ijodiy ishlaridan ko'rgazmalar tashkil etildi. Shuningdek, tomoshabinlar uchun konsert dasturi ham namoyish etildi. Ochiq eshiklar kuniga tashrif buyurgan mehmonlarga to'garak rahbarlari tomonidan master-klasslar tashkillashtirildi. Tadbirda to'garak a'zolarining mahoratlari bilan tayyorlangan ijodiy ishlar ko'rgazmasi yakunida 2021-2022 o'quv yili davomida o'tkazilgan tadbirda yosh avlodga ta'lim-tarbiya berishda mehnatlarini ayamagan uslubchi va bir guruh to'garak rahbarlari maktab ma'muriyati tomonidan taqdirlandi. Bunday imkoniyatlarda unumli foydalanayotgan yoshlar kelajakda o'z kasbining mohir ustasi bo'lib voyaga yetishini va yurtimiz taraqqiyoti uchun o'z hissalarini qo'shishlariga biz ham umid bildirib qolamiz. Texnik ijodkorlik uslubchisi Chaparbayeva Kumushoy. Inson hamisha ezgulikka intilib yashaydi. Bolalikdagi beg'ubor orzu-istaklari ulg'ayib o'sgan sayin o'z ta'sirini o'tkazadi. Hayot yo'lida esa sabr-toqatli, tirishqoq va mehnatkash kishigina ko'zlagan maqsadiga erishadi. El orasida obro'-e'tibor, hurmat topadi. Shubhasiz, ana shunday e'zozga sazovor bo'lgan insonlardan biri Urganchlik mehnat shuhrati ordeni sohibi Shuhrat Vaisovga bag'ishlangan sportning futbol turi bo'yicha xotira turniri o'tkazildi. Turnir Urganch shahridagi yoshlik sport majmuasi stadionida bo'lib, Urganch shahridagi 2008-2009 yillarda tug'ilgan o'smirlardan tashkil topgan jamoalar o'zaro kuch sinashdi. Qizg'in va murosasiz o'tgan bahsda xotira turnirining yakuniy natijalariga ko'ra, faxrli 1-o'rinni Istiqlol jamoasi, 2-o'rinni Jayxun jamoasi qo'lga kiritgan bo'lsa, 3-o'rinni Binokor va Junior jamoalari qo'lga kiritishdi. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlarga mahalla xayriya jamoat fondi Shovot tumani bo'linmasi tomonidan esdalik sovg'alar ulashildi. Kezi kelganda aytib o'tish joizki, tashkil etilayotgan bunday musobaqalar yoshlarimiz qalbida insonlarga nisbatan hurmat va ehtirom hissini uyg'otishda, milliy qadriyatlarimizni avlodlarga yetkazishda muhim ahamiyat kasb etadi. Asosiysi esa yosh charm to'p o'yini ustalarining mahoratini oshirishga xizmat qiladi. Sport faxrisi, Hazim faxrisi, Shuhrat Vaisov nomli turnir o'tkazildi. Bu turnirda bizlar Istiqlol jamoasi faxrli 1-o'rinni egalladik. Shu musobaqada 1-o'rinni olganimiz uchun mahalla fond tomonidan esdalik sovg'alar topshirildi. Dasturimizdan o'rin olgan xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Yana dasturlarimiz orqali ko'rishguncha omon bo'ling.